Assalomu alaykum, Рыбаки Хорезма. Bugun 3 iyun. Xudo xohlasa, daryomizda baliqchilikka karantin ochildi. Baliqchilik etsangizlar bo'ladi. Qolgan Zekash, ko'l, go'k suvlarda 10 iyundan. Sizlarga ekodachadagi tapchanlarni avvalroq ham bir ko'rsatdik, yana bir ko'rsatib o'tamiz. Bu birinchi tapchanimiz. Bu girgan yerdagi tapchan, buni hamma sharoitlari bor, qozonxonasi o'zini. Endi sizlarga полный batafsil ko'rsatib o'tamiz mullajlarni. Полный sharoit navlari baliqini. Mana shu yerda qozonxonasi, полный do'shagi, hamma joyi bor. Gaz balon deysizlarmi, ko'mir deysizlarmi, odun deysizlarmi, hamma joyi bor. Keyin bunda ikki dona motor bor. Qayiq, motorli qayiq daryoni bir aylanib kelish uchun shunday alohida bir комфортный larni yaratib qo'ydilar. Birinchi tapchanni ko'rsatdik. Ikkinchi tapchani o'tamiz. Biz aslida aryandan xud mashinalar aryandan kirib keladi. Men sizlarga bu yondan suvni bo'ynidan yurib tushiratırman. Bugungi погода вообще zo'r ey. Bilsangizlar, bu yoqda платный ko'l ochib qo'yibmiz. Qarmoq 40 ming so'mdan. Yana o'tamiz hozir. Baliqchilarni bir qator ko'rib chiqamiz, hammasini tutib o'tirgan natijalari bilan. Bu ikkinchi tapchan. Shamol duvarangdan keyingi ahvol hozir. Ikkinchi tapchanimiz yana suvni bo'yinda. Suvni ishining maydonlik hammasini o'zini bir keyingi tapchan bilan уже aryana o'taman degan yer bilan bekli. Har kimniki territoriyasi, har qaysisini отдельный, hech qanday bir biri bilan мешать etishi yo'q. Yana buni ham o'zini qozoni, o'choqi, hamma o'zi bor. Bir setka deysam, hamma o'zi beriladi. Mangali nasi bilan o'tirib семейный ga yandan bemalol bir biri bilan мешать etilmaydi. Ikkinchi tapcha. Bu uchinchi tapchan. Uchinchi tapchanni qarajoy ham bor. Yana uchinchi tapchani qishda kelsangizlar, qarajoy ham bor. Bu qarajoyni hozir klubda turibdi ekan. Mana shunday deb toqlangan qarajoyi. Yana bu uchinchi tapchani. Uchinchi tapchan ham yana atmosferani o'zlaringiz ko'ringlar. Nechik zo'r. Kelib o'tirib bemalol. Bunda mana ham отдельный qozonxonasi. Nasi buni ko'lanka bilan o'ralganini sababi aranda qarajoyi bor. Shuning uchun qishda ham o'tirib kelib o'tirganda shunday etib bir qozonxonasi отдельный beklanib turadi. Bu yoqdan mashinalar yirib ketib turib biladi. Uchinchi naya? Uchinchi tapchani, to'rtinchiga kiradigan yeri bor. Suvni bo'ynidan yuramiz biza. Qaysi aryanni ko'ramiz. Suvni bo'yini ko'ramiz. Yana daryo, tagilli daryo suv tushishni bolalar bilan tavsiya qilmaymiz. Опасный baribir daryoni течения si bor nasi. Yana bu to'rtinchi tapchani bu. Ko'p odam birinchi yerda tapchan заказ etsak bo'lsa, to'rtinchi bo'shmi deb so'raydilar ekan. Mana shunda desa, maydoni boshqacharoq qiyin. Argilarga qaraganda soyasi ko'pmi? Mana shunday bir nelari. Bundan hammasida bor. Морозилка si bor, посуда si, har qaysiniki отдельный, ko'rpachasi, takasi, hammasiniki отдельный. Чистый дикий to'g'ayda yana orqa taraflar bulbul sayrab turgan, surgunlar qichqirib yurgan. Sasa qaranglar. Ha, qozonxonasi. To'rtinchi tapchani. Suv bor, suv kelib turadi. Beshinchi tapchani o'tamiz. Endi bu hamma aytamizku, karantin ochilincha, xudo xohlasa, 10 iyun o'zimiz ham zigzagga chiqib ketamiz уже. Yana sizlarga shu avvalgidek bir chiroyli videolarni, baliqchiliklarni bu yerlarda опасный ekan bu nelar, o'rtada chatlar nelar yotibdi. Beshinchi topchan. Уже bunun aryanında tapchan yo'q. Bu yerdan. Atmosferasi shu bomba ekan, shu zo'r ekan. Suv tushadigan yerlari nasi отдельный, suvni bo'yina ustal kursi qo'yiladi, mangali. Qazon o'choq отдельный, морозилка. Полный 10 odam kelib o'tiraverasizlar. Bu yoqdan kirib keladigan yeri bu. To'g'ayni orasi. O'zlarimizni Ургенский лес bu. Urganchni o'rmoni. Yani Rossiyadagi o'rmonlar nelari, erchalari nelar baland bo'ladi-ku, bizada ishinning darangi bo'ladi bizada. Прогулка sini Berman aka zo'r astan gurung sarung atib yeb ichgandan keyin bir zamon прогулка etib kelsa, keyingi ovqatgacha yana место ochilib turaveradi. Sizlar bilan endi baliqchilarni ko'rib chiqamiz. Baliqchilar nechik natijalar bo'lib turibdi. Ko'limizda 2 kun sanitariya dezinfeksiyalash bo'yicha 2 kun ne bo'ldi? Dam olish bo'ldi. 1, 2 iyun kunlari ko'lni suvini daryoda suv diklanmadi, suv yerdik. Endi ko'p odam suv yersang baliq urmaydi, suv diklangandan keyin suv o'ynasa, shuning uchun suv yerdik. Ham desa har yerine hek tashaldi. Hek tashlasa endi dezinfeksiya bo'yicha yana bir dori berildi. Go'k dori nechik bilinmayman. Biz kur baliq tutishni bilamiz, boqishni bilmaymiz axir. Shuning uchun shuni bir narsadan tupuradilar. Men şeyden balıkçıların oturuşunu bir gösterip keyin balıkçılar yana boramiz. Bugun havo bir shamol do'rang bo'lgani odam kam. Lekin nocha ko'p odam so'rab turibdi. Baliq o'ynab turibdi. Endi borib ko'ramiz natijalarini. Bu yoqdan yirib keladigan xod bu. Bu shpor. Shporni biladi, avvalgi 3 shpor ber. Shundan ketamiz endi suvni bo'yina tushamiz. Baliqchilar boy yerda. Xohlasa. 2 sazan oldim, xudo. Assalomu alaykum. Mana. Sog'lig'ing yaxshimi? Yaxshi. Bo'lmasa Siz jonlimisiz? Rahmat. YouTube'da aylantiringizdan bir. YouTube'da bir sayr qiling dedi-ku. Omonmi? Aytamiz, assalomu alaykum. O't. Nechik natija? Ay, natija yomon emas. Azonda keldik, birini yerdik, ikkini oldik. Xudoga shukr. Ko'rsak bo'ladimi? Bemalol. Endi Bemalol umrda. shu yerga kelib natijasini ham bir tushirib o'tib ketadilar. Paqa ini 2 sazan. 2 sazan yetdi. Yaxshi. Paqa. Izini uzdirmasangiz beraversin Xudo. Ova, bo'ladi, bo'ladi. Yegandan keyin bir Sababini qilsangiz ilaveradi. Xudo xohlasa. Niyat etib keldik endi. Mana shu o'rtadagi, yani o'zi o'ynadi, hozir tashlandi netdi o'xshaydi. 1-2 kun baliqlar suvini tozalatib, bitta suv girdik, layli suv. Ozgina dezinfeksiya ishlari bo'ldi. Dim yaxshi, dim yaxshi. Endi- Oqshom kechda keldik edik biz. Ha, bugun noch endi kelaverasizlar. Aksiyalar bo'ladi, aksiyalar qilinadi. Xudo xohlasa 3+1 degan narsa shuni nivajlan qilib turamiz. Baliqchilar uchun demasin. Ey, rahmat. U yana quri tashanib dunyoni pulini yinglab bilmaysan baribir. Yo'q, yo'q, Baliqchilar yo'q. izlatsin dedi. Xumori yomon buni. Ova, shu yerga gap xumor yozib. Endi bu bara baribir to'g'ri, ko'p odam dik yer baribir zo'r deydi. Dik yerga borib turib tutolmay kelsa ham rasxodi oz emas. Bunni yer ham kelib turaverasiz bir kun dam olish bo'lgan vaqtda. Yomon emas. Masalan, ko'lingga kelib ko'rmadim. Ha. Xudoga shukur, kelgandan 2 baliq oldim, birini yerdim. Ya'ni izini uzmasa Xudo xohlasa kechadan tutaman. Bo'ladi, bo'ladi. Xudo xohlasa. Bo'ladi, ajoyib O'rnadi. bo'ladi. Rahmat ko'raman. Yaxshi. Sog' bo'lasan. Doim bo'laversin. Bosavering. Bu yoqni ko'rali, bu yoqda kimlar ne gap so'z. Ha. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Alisher og'a. Bormisiz? Sog' salomatmisiz? Hammasi ochib berdingizmi yana? Ha, ochildi endi. Yaxshimisiz? Nechik? Natija bormi? Natija. Sizdan natija uchun kelamiz sizga o'zi. Natija ko'raldi. Yana natija. Va maşallah. Naku. Isa. Ko'p odam baliq yo'q yo'q deydiganlar uchun sizni tushirib turaman deb bo'lsam. Ha, baliq bor. Tilini topish kerak. Ha. Birinchidan rizq Alloh beradi. Ha. Alloh bermasa nov etsangiz ham foydasi yo'q. Sababini qilib o'tirsangiz bo'laveradi. Ha? Allohdan Assalomu alaykumlar, qarmanglar. Har qanday bir xil yurtdi unda. Har kunda. Tushatdi. Bir yerdan tutdi o'xshaydi, ancha tushib yotadi-ku. Ko'p qochirdi. Assalomu alaykum. Ko'ri kaçıradi bu. Zigzagdan shunday bu, kaçırib beradi ko'ri. Getdi bu deb. Nechik? Yaxshi keldingizmi? Chaqirma 40 qo'ysan sen. Ha? 5. Voy voy. Tutdingmi? Ko'rsat axir. Ben de çıkardım öyle köp ama küçük al getir tut bana. Midarak qo'yibmisan ya. Şu yazık. Ulluroqi bo'lsa, ulluroqi bo'lsa chiqib ketadi. Ulaştırdım. Ulluroqi bo'lsa chiqib ketadi. Oo. Qarab sadoqnam dim barakatlar ekansan. Qarab tuni safar zo'r tutdingiz axir. Молодец, молодец. Bunda köp kaçırdık abi. Ha. Falan. Sadaklarım. Bunday axir baribir bu yerga baliq yarilgandan tashqari diki baliq ham bo'ladi-ku daryodan kirib turgan ullayadi bara bara. Oo, qirg'inlay o'tiribdi yana, qirg'in guruhini boshliqlari. Nechik bormi? Sen sadoqni ko'rali. Chek omonmi, tinchmisan? Yaxshi. YouTube'a net bu. Ha, ina. Ya, tutsa bo'ladi. Harakat etish kerakda. Ya ko'p odam yozadi manga, ya bu ko'l soy, ko'lda baliq yo'q, ya boshqa narsa keladidan u krichoga chiyanni o'tirib tuftab zinganing bilan ilarmaydi. Ozgina sababini qilish kerak, chaqirib turish kerak baliqni, to'g'rimi? U zamonlar qaytib ketdi u chiyan bilan buzavacha baliq tutish degan vajlar. Hozir ina. Bo'ldi. Qilib bu dargohdan hech kim xafa bo'lib ketmasin deymiz-da. Aytganimizni qilamiz. Yeramiz dedikmi? Assalomu alaykum alaykum. Yeramiz dedikmi? Yeramiz baliqini. Yine bizadan birisi bor. Yine ajoyib, yine. Odam bor kilalik. Kelaverasizlar. Harakat etinglar, tutaverasizlar. Sizlar tutsangizlar bizlar yaxshi. Tutilib tursa yana baliq yeriladi, yana odam ko'p keladi. Ha, bizlar 1 million emas, 2 million ishlab boshlaymiz keyin. U shart emas, 5 million kerakmidi bizlarga bir kunda 5 million topish degan narsa. 5 million tushsin, 3 millionni Balığa gez, azizatsınız. İşte tamam. İşte yaxshimi, tinchmi? Чистым balıkçı adamlar uzak yere atı yiyip uzaktan kelish keyiflidan ha. Dörtsi yetti şöyle geldi lan. Yerdin. Vay ikkisi bor ekan-ku. Dörtsi gitti. Azangi soat 10:30. Dört sadan gitti. 4 soatdan yer. Chiqib ketdimi? Ama şuraya gel. Ha, ya istoriya qo'yganda birisini yerib berib turadilar. Şuraya gel çık gitti dörtsi. Bo'ldi, bo'ladi hali. Aa hele 10:30 hali geçeden sonra falan. Endi buyonida daryom kelaverasizlar. Ya nelar bor, nocha o'taman desangiz ham baliq o'tirib beradi. Gaplaştın mı? Bo'ldi. O'tib, nochta daryodan baliqchilik etaverasiz. Endi ruxsat ochildi-ku. Abi özüm alaman dedi bu tutsalar. 5 saat taşımam dedi. Bo'ldi. Bu nechik natijalar? Natijalarni ko'rib chiqamiz. Qarmanglar. Alaykum assalom. Nerdan keldingizlar? Siz jalimiz. Mana ters döndürülüptü balık. Damakını yuttum ya. Yok. Yutgan o'xshaydi. Ikkisi bor ekan-ku. Ha, yaxshi hali. Yo'q, de, просто döndürülüp yotdi ekan. Dam olib yotdi ekan. Uxlayapti dedi-ku. Yaxshi. Basinglar, tutinglar, qang'irib tutaveringlar. Aynen. Parmaklarını çatırdatıp. Pagodan bir заказной mu değil mi? He? Dem alış günü zor bo'ldi bizniki deb. Alaykum assalom. Sog'lik yaxshimi? Tinchmi? Yurishib turibmi? Nechik natijalar? Zo'rmi? Ko'rsatib beradi. Oy, maşallah. Ina, ina, ina. Ey, ne dedi? Shundan keyin ham ishonmaysizlarmi? Baliq tutib bo'ladi bu yerda deyana. Nesibeng olsa shamoldan olasiz. Ha, bo'ldi, isa, isa. Ha, bugun 2 kundan keyin bugun ochilgani. Kelaverasizlar shunday. Baliq tutaman desangizlar, baliq tutasizlar, dam olaman desangizlar, daryo bo'yida dam olasizlar. Like bosib, подписка qilib qo'yaringlar. Chiroyli narsalarni. Bu yonimda sezon ochilsa kinolarni ishlaymiz, чистый kino. 1,5 soat, 2 soatlik video atamiz.